Şuur gelirken mevzuyumuzda demek bu oşa evliyalarının makamlarının en olisi ekenliğine. Allah'a yakınlaşış yolunu en tez yakınlaşış yolu ekenliğine. Ben de şu razılık ne özde cemleşliği bilen oşa velayet ne tez hasıl kılışı ve en âli makamlardan ekenliklerini örgendik. Hazreti Ömer radıyallahu ta'ala anhu sahabe, katta sahabe cahariyorlardan Abu Musa Eş'ari radıyallahu ta'ala anhu'ya mektup yazgan mektupları da kılgen nasihatleri. Allah'ın kazasıya razı buluş, Allah'ın kazasıya razı buluşta barcha yaxshiliklar cemlengendir. Eğer şunu kılarsan, kendi ham yaxshi. Eğer onu kılarmasan, sabırlı bugün degen ekanlar. Yani hamma yaxshilik Allah'ın kazasıya, hükmüge razı buluşluk deyken de. Hammasi shunga jamlanaverar ekan. Hamma yaxshilik. Shuning uchun mana shu e'tibor bergan bo'lsalaring bu mavzuga chekkach ko'proq to'xtaldik. Chunki intilgan odamda shu narsani o'zimizda jamlan, mujassam qilishimiz kerak. O'zimizda mujassam qilishimiz kerak. Qiyomat kuni bo'lganda Alloh subhanahu va taoloning bir jarchilari farishtalarda, jarchilari jar solar ekan. Mening hammadan da musaffo bandalarim qayerdalar deb jarchi chaqirar ekan. Hammadan da musaffo deb chaqirar ekan. Ular kimlar deb so'raganlar farishtalar. Ular kimlar desa, ular men berganga qanoat qilib qazoimga rozi bo'lgan bandalarimdir ekan. Parvardigor. Berganiga rozi bo'lib, qanoat qilib, hukmiga rozi bo'lgan rozi bo'lishlik demak mana shunday maqomlar shularga ega bo'lar ekan. Shuning uchun ham bu mavzuni sal kengroq yoritishga harakat qilyapmiz. Yana bitta narsa bor-da. Hazrati Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir kuni sahobalardan so'radilar. Sizlar mo'minmisizlar? Sahobalar, sizlar mo'minmisizlar dedilar. Peygamberimiz sahabeler biz mümin biz dediler. Ma ana iman müminliğinizin alameti ne mi? Deyip soradılar. Şunda ular dediler ki nesbiru alel bela ve neşkuru alel raha ve nerda bi mevaqi'il qaza dediler. Bunyam İmam Gazali babamız uzlarını İhya Ulumuddin'de keltirdiler. Şunda sahabeler dediler ki imanlarınızın alameti ne mi? Degenlerde de balolarga sabır kılamız. Üçte nesan sanadılar. Balolarga sabır kılamız. Hursançılıkta şükürde bulamız. Kinglikte şükür kılamız. Hüküm oranları da, yani Allah'ın hükmü bugün cahide hamasiga razı bulamız. Dediler. Demek bana şu yerde imanlı alamadığını bittesini ular nima dedilar? Allohning hukmiga qazosiga rozi bo'lishlik deb sanab o'tganlarida faqola bas payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdilarki antumul mu'minuna va robbil ka'ba. Ka'baning robbisiga, ya'ni Allohga qasam ichib aytamanki, sizlar mu'minsizlar dedilar. Demak shu uchta alomatni kenglikda shukr qiladigan, balo kelsa sabr qiladigan va Allohning hamma hukmiga rozi bo'lishlik bu haqiqiy iymonni eng alomatlaridan ekanligini shu hadislar ham bizga ta'lim beryapti. Yana bir hadis keltiradilar Imom G'azoliy bobomiz. Man radiya minallohi ta'ala bil qalili minar rizq. Kimki Alloh taborak va taolodan berilgan ozgina rizqqa ham rozi bo'lsa radiyallahu ta'ala minhu bil qalili minal amal dediler. Allah ta'ala undan azgine ameli kem razı buladik. Göz zalike geldi mi? Ha? Demek Allah'ın bir yanıya razı buldu. Biz amelimizi hiç kayıp diyelmeyimiz de amelimizge cüdayem dengesemiz.
o'sha Allohning bergan narsasiga ozginami ko'p ozgina bo'lsa ham rozi bo'ladigan bo'lsak, Alloh subhanahu va taolo ham bizning ozgina amalimiz bilan rozi bo'lar ekanmizdan. Bunga o'xshagan gaplar ko'p. Endi mavzuga, kitobga kirishamiz. Xudo amriga oqil g'am yemasdur, demas gardun qilur gardun emasdur. Aqlli odam Allohning hukmiga, Allohning hukmida g'am yemaydi. Bu Allohning hukmi emas. Vaqt o'tishi, zamonda o'tishi unday bunday deydigan odam bu aqli past odam bo'ladi, dedilar. Egam hukmiga har kim bo'lsa mamnun, ko'tarmas un agar boshin qilur un. Egamning hukmiga, ya'ni Allohning hukmiga kimki mamnun bo'ladigan bo'lsa, ya'ni rozi bo'lib, uni Allohning hukmidan rozi bo'ladigan bo'lsa, uning boshini un qilsalar ham, maydalab un qilsalar ham unini chiqarmaydi. Un ikki bitta un maydalangan. Ikkinchi un bu ovoz. Ali bolalar yig'ilsa, uningni ochar deydi-yu, uningni chiqarma deydi. O'sha un, ovoz. Agar uni boshini maydalab un qilsalar ham u unini ovozini chiqarmaydi. Nimaga? U hammasi Xudodan, Xudoning hukmiga rozida u. Bu toqqa sursalar tashlab utoqdan. Sanodin o'zga chiqmas aqli sog'dan. U toqqa tashlab turib, sudrashib, bu toqqa qarab sudrab. Bu qanaqa azob? U jindagina bo'lmaydi tog'lar orasi. Toshlarni orasida sudrab olib kelib shunaqa azoblayotgan bo'lsa ham, aqli sog'dan u Xudodan rozi bo'ladigan bandani og'zidan sanodan boshqa narsa chiqmaydi. Shikoyat chiqmaydi deb o'qchilarda. Sanodan boshqa narsa chiqmaydi. Agar qindur bagar ming qilsalar qiyin, qachon tushga chin erning ko'ngliga chin. Bular hammasi hali nimali so'zlar bo'lyapti. Bitta birinchi baytda agar qindur bagar ming qilsalar qiyin. Birinchi qiyin qulda aytadi. Arablar arab tilida olingan so'z. Ya'ni o'zi ham, ota-onasi ham, tepadagisi ham qul bo'lsa, uni qiyin deydi arablar. O'zi ota-onasi ozodi qul bo'lsa-da, o'zi bir sabab bo'lib qul bo'lib qolganda qiyin demaydi. Avlodi, ya'ni tepadan hammasi qul bo'lib kelgan odamni qiyin deydi arablar. O'shanaqangi darajada qul bo'lsa-yu, qul bo'lsa, agar qirsalar ming ikkinchi qiyin qiynoq. Qiynoqni bir turi ekan. Shu Buxoro tomonlarda bo'lardigan bu nima qiynoq azobi, o'sha qo'l oyoqni baylab qo'yib turib, o'sha nima qoziq qoqib, shunaqa qilinadigan qiynoqlar bo'lar ekanda. Endi bitta shuni olib kelyaptilar, shunaqa qilib bir qiynoqlarga solinsalar, solinsa-yu, u qul bo'lsa ham chin erning og'zidan nima chiqmaydi. Haqiqiy erkakni, ya'ni Allohdan rozi bo'lgan chin erkakni nimasidan og'zidan har xil gap chiqmaydi, shikoyat chiqmaydi demoqchilar. Qayu holat bilan jon bo'lsa tanda, bo'lar shokir hamisha rozi banda. Umumiysi shuki, qaysi holat bilan bo'lsa ham tanasida joni bormi, tirikmi, tanasida joni bormi, o'shanga shokir bo'lib turaveradi. Xudodan rozi banda, u rozilik maqomidagi banda nima bo'ladi? O'sha tanasida joni boriga shukr qilib turaveradi. Ulug' yo'ldan adashqon necha beaql qilur erlardan u yolg'onchilar naql. Endi bitta bir voqeani keltiryaptilar. Bir voqeani keltiryaptilar. Bunga shuru qilishdan oldin yaxshilab tushunib olishimiz kerak, ya'ni aqoidiy masalalarni gapirilayotganda, aqoidiy masalalarni gapirilayotganda shu aqoidiy masalalarni
ba'zan to'qima holatda kelib chiqqan manba sifatida bir narsalarni gapiriladigan joylar bo'ladi va o'sha manbalari noto'g'ri bo'lishligini ulamolar isbotlab beradi. Ulug' yo'ldan adashgan bir necha beaql kishilar deyaptilar. O'zlaricha o'sha u yolg'onchilar, yolg'onchi odamlar nima eranlardan oldingilardan naql qilib aytadilar. Kishi kim oshiq didor haqdur, muhabbat ahli birlan hamsabaqdur degan gaplarni gapiradilar. Bu uzoq mavzu ekan, vaqtimiz yetmay qolar ekan, ertaga aytib beraman. Xo'p, demak, inson rozilik maqomi haqida. Rozilik maqomi shunday ekanki, qaysi holatda bo'lmasin, tirikligi uchun, tanasida joni borligi uchun shukrda, rozilikda bo'lar ekan. Alloh taoloning Oli Imron surasida bir oyati keladi. Qur'onda bir oyat keladi. A'udzu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhallazina amanu la takunu kallazina kafaru wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu ghuzza. Ey iymon keltirgan mu'minlar deydi Alloh. Ey iymon keltirgan mu'minlar, sizlar anu kofirlarga o'xshagan bo'lmanglar. Deb turib, o'sha kofirlarni qaysi sifatida o'xshamasligimizni ta'lim beryapti Alloh taolo. Iza zarabu fil ard, agar yerda safarga chiqsalar, bir joyga safarga chiqsalar yoki bir g'azotga, jang, jihodga, g'azotga chiqsalar, keyin bir sabab bo'lib o'lib qolsalar, laukanu indana ma matu deydilar. Agar bizni oldimizda bo'lganda, ya'ni shu safariga chiqmaganda yoki shu g'azotiga bormaganda, oldimizda turgan bo'lganda o'lmasdi deydilar. Sizlar o'sha kofirlarga o'xshab shunaqa deyuvchi bo'manglar dedi. Zalika hasratan fi qulubihim dedi. Bu ularga dunyodagi qalblariga bo'lgan hasrati pushaymonlik dedi. Oxiratdagisi esa bundan katta dedi. Ya'ni umumiy qilib aytganda, bizni Alloh subhanahu va taolo bo'lgan har bir voqeotda Allohning taqdiri irodasi bilan bo'ldi deyishligimizga nima qilyapti? Buyuryapti. Endi qarangda, o'sha Allohning hukmiga rozi bo'lmaslikni orqasida nimalar bor? Mana shu oyatlardan sekin tushunamiz-da. Haligi bir voqeani ko'p gapirib beraman. Ikkita odamni, ikkita bitta o'g'li bor, bittadan o'g'li bor, bitta kasallik bilan o'lgan. Bitta tabibga borgan, tabib adashib, noto'g'ri dori bergan, ikkalasi ham haligi dorini ichganda o'lgan. Bittasini otasi taqdirga ishonchi bor, Allohning hukmiga rozi, bittasini otasi unaqalardan emas. Allohning hukmiga rozi bo'ladigan odam u nima deydi? Xudo berdi, Xudo oldi deydi. Taqdirida shunday bitilgan ekan deydi. Ani doktor noto'g'ri dori adashdi-da, adashmaganda bo'lmas, doktorda adashishi bor edi deydi. Nariga ketdi. Xudoning hukmiga rozi bo'lmagan, taqdirga rozi bo'lmagan odam qanaqa ahvolda bo'ladi? Atrofimizda ba'zan ko'zimizga ko'rinib qoladi shunaqa odamlar. Nimaga ham o'sha tabibga bordim deydi. Nimaga o'sha dorisini ichirdim deydi. O'sha ko'p bormaganda shunday bo'lmasdi. O'sha dorini ichirmaganda shunday bo'lmasdi deydi. U tugamaydi bu hasrat. O'lguncha tugamaydi bu narsa. Bunday olib, aslini olib, bunday qaraganimizda Allohning hukmiga rozi bo'lishlik bu insonga halovat beradi aslida. Insonga huzur beradi. Insonga xotirjamlik beradi. Yosh bolani o'ynatayotganingizda osmonga irg'itayapsiz. Osmonga irg'itsiz, u balandga chiqib, qaytib tushayotib, vahalab, xahalab kuladi. Sal kattarog'ini o'tingda, sal o'tsiz, o'tib baqiradi. Yosh bola nimaga unaqa bo'ladi desa, u yosh bola otasini o'sha irg'itayotganga kim baqiradi, umumiy kim baqiradi-yu, kim kuladi?
haligi otib irg'itayotgan odam qaytib ushlab olishiga ishongan va o'sha otayotganda hech ham yomonlik qilmoqchi emasligini bilib turgan bo'lsa, xotirjam bo'ladi-da, haligi unga huzur bo'ladi. Tepaga chiqib tushayotgani unga rohat bo'ladi, mazza qiladi. Hali otayotgan odamga ishonmayotgan odam hozir tepaga tushib qaytib tushayotganda ushalmay qolsa va yiqilaman, an ushalmay qoladi deb turgan yoki uni otayotganida hech ham yaxshilik qilyapti menga degan narsani o'ylamayotgan odam u hech ham xursand bo'lolmaydi, vahimada dahshatda tushadi qoladi. Ko'zingiz oldiga keldimi? Siz o'zingizni Allohning irodasiga hali chaqaloq bolachani singari topshirib qo'yingda hayotingiz rohatlik, huzurlik bo'lib qoladi. Hayotingiz huzurlik bo'ladi. Aslini olib qaraganda biz xohlasak ham, o'zimiz aralashmoqchi bo'lsak ham, bo'lmasak ham baribir Xudoni aytgani bo'ladi. Lekin biz Xudoga tashlab qo'ysak, hali boladek har bir voqeat, har bir holat bizga huzur beradi. Agar o'zimizni nima qilamiz? Hali kecha o'tdik-ku. O'sha Allohdan rozi bo'lmaslik nimadan kelib chiqadi desa, o'sha yaxshi gumon qilolmaslikdan kelib chiqadi. Ya'ni Alloh taborak va taolo bandasiga qilayotgan hukmiga, o'sha bandani ustidagi qilgan amriga rozi bo'lmasligining orqasidan kelib chiqadi. Ya'ni yaxshi gumon qilolmaganligining orqasidan rozi bo'lmaslik kelib chiqadi. Shuning uchun har bir voqealarimizga, tepamizda bo'layotgan har bir ishga Allohga yaxshi gumon bilan tursak, arqasidan Allohning hukmiga rozi bo'lishlik doim qalbimizda sobit bo'ladi. O'sha yaxshi gumon bizdan shayton endi keladi bizga o'sha yaxshi gumonni yo'qotish uchun. O'sha yaxshi gumonni yo'qotar ekan biz, ana undan keyin o'sha qalbimizda rozilik paydo, rozilik narsa yo'qolib boraveradi. Alloh subhanahu va taolo hammamizga chiroyli xulosa bersin va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Parvardigoro, o'rganganlarimizni qalblarimizga joy qilgin, hayotlarimizga tatbiq etmog'imizni o'zing muvaffaq aylagin. Har bir ishda, har bir holatda hamisha o'zingni hukmingga, taqdiringga rozi bo'lib yashaguvchilardan qilgin. Bir rahmatlik va yarhamo.